Atrofi o'ralgan palatalar olamida har bir bemor xastalikka qarshi o'zi alohida kurashmoqda. Chunki o'zini o'zi yakkalash nima ekanini yaxshi biladi. U aprel oyida xastalangan. Davolangandan keyin u ko'ngillilarning kichik armiyasiga qo'shilgan. Ular bemorlarga yordamlashmoqdalar. Looked at this together, my wife and I, and we said. Men va ayolim shuni kutayotgan edik. Bu biz uchun olgan shifoyimizga minnatdorlik bildirish yo'li. Hadassa shifoxonasi ko'ngillilar ko'magini o'tgan oy boshladi. Bu dunyodagi shu ko'rinishdagi ilk amaliyot bo'lishi mumkin. Ko'ngillilar xastalikdan omon qolgan insonlar. Endi ular bemorlarni umidlantirmoqdalar, ovqatlantirmoqdalar, yaqinlariga qo'ng'iroq qilishga ko'maklashishyapti. Bosimlar ostida qolgan hamshiralar uchun bu hayotiy muhim dastaklov. All the patients are very lonely. Barcha bemorlar juda yolg'izlar. Ichkarida hech kimlari yo'q. Na qarindosh, na do'st. Faqat o'zga sayyoraliklarga o'xshab kiyingan shifoxona xodimlari. Ularning yonida kimdir bo'lishi, ular bilan suhbat qilishi juda muhim. The science is still unclear about. Fan uchun haligacha noma'lum. Odam virusdan qanchalar ko'p va naqadar uzoq immunitet hosil qiladi. Shuning uchun ham barcha ko'ngillilar xuddi hamshiralardek himoya kiyimini kiyib olishgan. Chunki tahdid qanchalar jiddiyligini yaxshi biladi. Uning umid qilishicha, ushbu loyiha koronavirusning qo'rqinchli yolg'izligidan qutulishga boshqalarga yordam beradi. Mening fikrimcha men boshqa hamshiralardek muhofazadaman, ammo bunga qo'shimcha himoyam, mening aksil tanam bor. Eng yomon holatda virusni yuqtiraman. Shuning uchun hammasini oson yo'lda ushlash va qilayotgan ishini davom ettirishim kerak. And do whatever I can.